Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz Musulmonlar o'rtasida jin olan Buxoroy Najm, bu Buxoroy Baset va Mallavoy Xanna. Mana shu ovqatlarni kim birinchi yeb bo'lsa, o'sha mushuk g'olib. Darvozani boshladik. Voy, urvochini deb qoldi-ku. Qani bo'lsam boshladik. Men ta'liman qani? Chichi. Najm. Bergitsin, iltimos, iloyim bergitsin. Tapat. Do'stlar, kim birinchi uchadi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Najm ovqat qolmayapti. Ana, давай. Najm mashina. Va nihoyat, lekin Najm yutdi. Mana bu ikkalasi qoldi. Qana yutyapti. Va nihoyat Basir ovqatini yebordi, yeb bo'ldi. Oxirgi o'rinda. Bugungi videomizda momiqqina, paxmoqqina, Najm yoqimtoy bugungi videomizda bu g'olib bo'ldi.